Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun bizda Chevrolet Cobalt avtomobili. Cobalt avtomobilini zavoddan konditsionerlari bo'lmagan. Biz bunga konditsionerlarni uстановка qilib kelishgan provodkalarini topdi. Programmalarni yozib, shu knopkalarni funksiyalarini ishlatadigan qilib berdik. Xo'p, endi oldin ham konditsioner haqida video qo'ygan edik. Hozirgisida programma bo'ladi muammosi. Oldingi safarlari ham releni undan almashib qolgani haqida ma'lumot qo'ygandik. U haqda bizda rosa ko'p telefonlar bo'ldi, kommentariyalar qoldirishdi, ishlamagan holatlarni aytishdi. Qisqacha tushuntirib o'tamiz. Xo'p, Cobaltda programmada konditsioner ishlamay qolsa, birinchidan pechkani yoqib, shuni buralgan paytda bu yonmaydi. Konditsioner ishlamaydi degani, bu programmada holatda bo'ladi xolos. Masalan, BSMda programmada konditsioner o'chiq bo'lsa, shunda bu yonmaydi. Buni funksiyasi ishlamaydi. Endi ikkinchi vaziyat bizda переменный holat, ya'ni motor miyasida переменный akdelga saksochlar, переменный kirib, временный holat. Olib chiqib olgan ma'lumotlarimiz konditsionerga tegishli. Hozir mashinamiz zavod bo'lib o'tib turibdi. Endi buni konditsionerni yoqamiz. Konditsioner yondi, reagировать qildi. Signal mana, signal zapros konditsioneri, ya'ni konditsioneri yoqishga signal qabul qilibdimi yo'qmi shuni ko'radi. Ikkinchisi relay kompressor konditsioneri, komanda, ya'ni relayga buyruq beradi konditsioner ishlashi uchun. Uchinchisi mana отключение кондиционера низкое давление, ya'ni davleniyamiz 500 kilopaskaldan past bo'lgan holatda отключение konditsioneri bo'ladi. Ya'ni konditsioner yoqmaydi, qisqa qilib aytganda shu. Xo'p, hozir biz konditsionerni o'chiramiz. Xo'p. Konditsionerni o'chiramiz. Hop, konditsionerimiz o'chdi. Signal zaпрос konditsioneri o'chdi. Relay kompressor konditsioneri bu ham o'chdi. Endi programmada bo'lgan holatda birinchidan knopka yonmaydi, shu knopkamiz yonmaydi. Ikkinchidan signal zaпрос konditsioneri выключенный turaveradi. То есть signal ko'rmaydi, konditsioner yoqish kerakligi haqida bo'lgan ma'lumotni ko'rmaydi. Ba'zi bir holatlarda выключение, mana signal zaпрос konditsioneri включено bo'ladi, ya'ni siz zaпрос berganingizni kompyuter ko'radi, lekin kompressorga buyruq bermaydi ishlashi uchun. Relayga komanda chiqarmaydi. Bu holatda yo davleniya past, yo tashqi havo haroratini minusovoy holati bo'lishi mumkin. Shunga e'tiborliroq bo'lasizlar do'stlar. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa do'stlarga yuborib, obuna bo'lib qo'yib, layklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.